Ushbu narsa bilan sizning qaysi bir organingiz kasal ekanligini aniqlashingiz mumkin. Bu Vieda assotsiatsiyasining tilla pataklari. Bizni tovonimiz ikkinchi yuragimiz hisoblanadi. Tovonimizda har bitta organlarimizning akupunkturli точка lari bor, массажный точка lari bor. U esa mana стелька mizda, patagimizda bo'rtib turgan joylari bor. Aynan shu nuqtalariga biz yurgan paytimizda shu nuqtalarimizga ta'sir qilamiz и u nuqtalarimizdan nerv точка larimizdan organizmga, har bitta organimizga impuls jo'natiladi и u organlarimiz ishlash faoliyati yaxshilanadi. Bizda metabolizm yaxshilanadi. Shunday qilib, bu rangi o'zgaradi. Agar sizda yuragingizda muammo bo'ladigan bo'lsa, qizg'ich rang beradi. Agar o'pkangizda muammo bo'ladigan bo'lsa, unda oqshil rang beradi. Agar buyraklaringizda muammo bo'ladigan bo'lsa esa, unda qorayib ketadi. Shundan bilingki, sizda buyraklaringizda muammo bor. Agarda sizda o't tufangizda dimlanish, oshqozoningizda muammo bo'ladigan bo'lsa, unda bu pataklarni rangi nos rangidek ko'karib ketadi. Bu demakki, diagnoz beryapti sizga. Oldindan qaysi organizmingizda kasallik bor ekanligini aniqlaysiz va u kasallik rivojlanib ketmasligi uchun tezgina borasiz va davolanasiz. Shunga o'xshash foydali ma'lumotlardan xabardor bo'lib turishingiz uchun.